Aziz obunachilar, xudo xohlasa sizlar uchun akalar Qo'qon moshina bozorida Damaslardan oldik. Layk bosib, подписка qilib qo'yinglar akalar. Arzonlardan chiqaramiz, xudo xohlasa. Videoni oxirigacha ko'rib, do'stlaringga tashlab qo'yinglar. Oxirlarida zo'r zo'r arzonlardan chiqarib qo'yganman. Поддержка qilsalaring akalar, videolarni qo'yishda davom etaman. Bo'lmasam ketdik. Aziz obunachilar, xudo xohlasa sizlarga 2000-yil Damas. Ana. Antennalari bilan tonirovka, hamma narsasi bo'lgan, xudo xohlasa, mana ichidagi odamlari bilan ketaverar ekan. Ha, tozaroq. To'g'rimi? Bari bor ekan, maytafoni bor ekan. Mana akalar. Aka, bu bizin keyin nimaga yuradi bu? Ana, barlarigacha bor ekan, xudo xohlasa. Akalar, ichilari akamiz. Polni. Qani bu bittasi? Qaysi? İyi, ikkalasi ham yo'q ekan, a? Yo'q, mana yo'q ekan. Ular. Ana akalar. Narsalari, polni hamma narsasi bor ekan, xudo xohlasa. Ana. Akalar. Mana shunaqa holatda. Задний мост motor, ходовой korobkasi, kraskasi-chi? Kraska bor, 40% bor. 40% kraskasi bor. Sizda yo'q hamma kraska? Yo'q, menda toza men. Siz tozasiz, ha, bo'laveradi. Qani, baloni? Balonlari yangi holatda turibdi ekan. General chiqadimi? General chiqadimi? General o'tkazib olaversin, ancha qiynalyapmiz-da. Qayerda mashinasi? O't generalni beraveraymi yo? Aka, o'tkazib olasiz desangiz, o'tkazib oladigan qilib pulni aytingda. Yo'q, bo'pti, generalni beraveraman, muammo qilmasa. Bo'laveradi. Qanchaga berasiz? Ha, 1900 dan tushib beraman. 1900 dan tushib beriladi, xudo xohlasa. Kelishsa, yana bir qo'lingizni siltab siltab Siltasa. yana tushib berasiz. Siltasin-chi, mahkam mahkam, Yo'q, a? qani siltay turganlar. Bo'laveradi. Bo'lmasam aka berasiz, xudo xohlasa. Telefon qilishadi. Telefon nomer 97lik 97lik 627 627 45 45. 45 45 nomerlarga murojaat qilaverasizlar akalar. Hop, obunachilar, sizlarga gapdan ham adashib ketyapman. Unaqa zo'r mashinalarni ko'rsataman deb. Assalomu alaykum. Voy, yaxshimisiz? Bitta ko'rsatib qo'yay mashinalaringni. Tavarik mashinalaringni. Ha. Qanaqa nimasi bor endi buni? Zadniga yurmaydimi? Nima qiladi? Hamma yo'q zo'r. Bu taraflar zo'r. Hamma yo'g'i zo'r. Ishqilib zadniga yuradimi? Yuradi, ha? Bo'laveradi. Assalomu alaykum. Hoji aka, yaxshimisiz? Barlari, maytafoni, xohlasa 386 ming yurgan ekan. 97lik 820 10 94 ga telefon qilinglar. Damazlar turidan bor, ha? Hop. 2008, 9, 13, 15 bor. Ishonishyapsizmi axir? Telefon qilishaversin, bemalol. Bo'laveradi. O'tgan Farg'onada chiqmadi-yu. Iy, tavba qildim. Endimi? Chiqdi-yu aka. Ana. Xohlasa. Qazoqlar bas, ana nimalar qoraqalpoqlar ketdi. Ana. Xohlasa. Piano maytafonlari bor. Hamma narsasi yaxshi holatda turibdi. Kamchiligi yo'q. Balonlari yangi, mashinani propan degan ha bu. Gazini ham qo'shib berasizlarmi? Gazi bormi? Gazi ham, propani ham bor, xudo xohlasa akalar. Kelsalaring chiroyli qilib video registratori, kamerasi. Video registratorni o'zi akalar. Ana. Qo'llari ochilganimcha ko'rsataman. Keyin sinib ketmagan, xudo xohlasa. General chiqadimi bu? General chiqadimi? General chiqadi. Yili necha dedingiz? 16. 16 kraskasi? Kraskasi mana shu kapalagini eshigida bor o'zi. Kapalagi bilan eshigida bor xolos, ha? Ozgina eshikka o'tgan. Qolgan joylarida yo'q. Toza. Qayerda mashinasi? Bo'ynani. Bo'ydan mashinasi. Qancha qilib berasiz? 4200 deyapti. Shuni beramiz. 1200? 4200. Ha, 4200 mi? Aksiya qilib. O'zim ochtirsanardi aka. 4200 deyishyapti ekan, xudo xohlasa kutib berisham bor picha. 10 kun, 15 kun pullar yetmay qolsa bo'laveradi. Telefon nomer 99lik 110 97 19. Yonboshga yuradigan mashinalar kerak bo'lsa akamizga telefon qilaverasizlar. Propani bor. Propani bor, ha? Doniyorbekka Bo'laveradi. salom. Doniyorbekka salom. Doniyorbekka Zilqa'dan. Bo'laveradi. Buninglarchi? 2012 yil. Mana. Balonlari jilt yangi, akalar, gazlarigacha bor. Mashinani. Xohlasa. Kamchiligi yo'q mashina aka bu ham. Yo bormi? 421 ming yurgan. Xohlasa bari telefon поставка, magnitofon, chexoli, poligi. Ana akalar. Xohlasa. Chashkalari. Sizlar uchun ko'rsatib qo'yamiz akalar biz. Bizdan nima ketdi? Qo'l qo'yadigan, umuman qiynalmaysizlar. Tonirovkalarigacha bor. Nima, hamma mashinangiz kolonkasini olib sotyapsizmi? A buniki ham yo'q ekan u. Mana, qo'shib berasizmi kolonkasini? Kolonkasini qo'shib berilaveradi, xohlasa akalar, mana. Archa balonlari yangi, gazini sirogi bormi? Ey, gazini sirogi bormi? Bor, bor, bor. Gazini sirogi bor. Kraskasi? Kraskasi 20%. 20% mana aka, mana shularni kraskasi bor ekan. Ana. Xohlasa orqalari. Задний мост motor ходовой korobkasi. Motor qo'lga yangi. Задний mostda Most korobkasi yaxshi. Most korobkalari zo'r, xudo xohlasa. Bo'laveradi. Qanchaga beraverasiz, og'a? 3300 dan o'tib beramiz. 3300 dan o'tib beriladi. Xudo xohlasa telefon qilishsa yana ham kelishtirib berasiz. Kelishib beramiz. General chiqadimi? Chiqadi. Qayerda mashinasi? Bo'yda rayonniki. Bo'yda rayonning mashinasi. Bo'ldi. Telefon nomer 99 99lik 039 039 37 37 33 nomerlarga murojaat qilsanglar, xudo xohlasa kelishtirib beradi akalar. 50 partiyada xudo xohlasa shikishki baba degandan ko'rsatib qo'yamiz. 2019-yil hamma narsa qilinmagan narsasini o'zi yo'q. Damas. Ana akalar. Mashina zo'r holatda turibdi. Kraskalari tog'a? Oldin o'rtasida bor xolos. Yo'q, polik, chexollari, to'shakchasi, bari, kaptivarchak, magnitofon 253 ming yurgan. Telefon поставка akalar. Xohlasa. Mana. Mashina gazda. Benzinga yuradi tog'a mashina. Mana. Akalar bu yoqlari yaxshi holatda turibdi. Orqalari magnitofonlari bor. Uning mashinani aybi yo'q, xudo xohlasa. Balonlari yangi, gazlari bor. Masalan. Sari benzinlargacha turibdi. Mana akalar. Qo'llarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Poli, germetiklari yaxshi holatda turibdi. Mana akalar. Paroglargacha qo'yib qo'yishibdi, paroglargacha. Parogi men ko'taraman? 200 kiloni ko'taradi. Yo'q, a? General chiqadimi tog'a bunga? Oldin o'rtasida kraskasi bor, 2019-yil 50 partiyada xudo xohlasa. Qanchaga berasiz tog'a? 6000 kam bor. Jichapcha kutib ham beraverasizmi? Yo'q, yo'q. 10 kun, 15 kun? Faqat naqd pul. Naqd pul bo'lsa sotiladi. Bankchi bank? Yo'q. Faqat naqd pul ekan, ha? Imkoniyatimiz faqat naqd pul ekan. O'zi mashina naqd pulga yarasha ekanda, tog'a. Hamma narsani qilib qo'yibsiz. Motor ходовой korobkasi, ha? Balonlari ham o'sha 2,5 millionlik balon. Motor ходовой korobkasi Hech qanaqa minadi xolos. minadi xolos, bo'laveradi akalar. Telefon nomer Yil necha ekanmidi? 93lik 405 405 19. 19 Yo'q, yo'q. 405 33 405 33 47. 47. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Hop, hoji akalar, 2012-yil. Ana. Xohlasa Damas kraskasi aka? Kraskasi 20%. 20% kraskasi, balonlari yangi. Kubxo balondan ekanda, baloni ham aka. Chexollari, bari, magnitofoni, i bu yoqlarni o'ratib qo'yibsiz aka, shilinib, chizilib ketmaydi. Mana shu narsa yaxshi narsa akalar. O'ratib qo'ysalaring, ertaga sotyap turganlaringda o'zlaringga foyda bo'ladi shu narsa. Kley qolib ketadi deganlarga benzin bilan atsa u ketaveradi akalar. Ana chashkalari, Motorlar yangi qilib qo'yganmiz aka. Motorlari yangi holatda turibdi. Aha. Задний мост larigacha hamma narsasi jim deyishyapti akalar. Mana mashinaning gazini срок i o'tib ketmaganmi? 0.91 nomerlarda benzinga yuradi. Benzinga ketdi. Gazga ham, benzinga ham. Gazga, benzinga xudo xohlasa yuraveradi akalar. Kamchiligi aka mashinani? Kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q. Bitta minish kerak xolos. Qanchaga berasiz? 4200 deyapmiz aka. Yili nechi dedingiz? 2012. 2012-yil akalar, general chiqadi. General chiqadi. Qayerda mashinasi? Yepani. Yepanda mashinasi 4200 deyilyapti. O'tib beramiz aka. O'tib beriladi. Bo'laveradi. Telefon nomeri aka? 91lik. 91lik 095 095 88 77. 88 72 nomerlarning murojaat qiling, kelishtirib berishadi. Bo'laveradi aka. Xo'p akalar, 99-yil Damas bir ham bor. Buni ham обзор ini qilib beramiz. Ana. Xudo xohlasa balonlarni o'rtacha holatda turibdi. Hop. Ana cho'tkilab. Qo'shini o'chira olamiz. Чехол lari, bari, magnitofoni, torpedasiga chiroyli narsalarni qilib qo'yishgan. Gazon. Mana akalar. Xohlasa motor ходовой коробка sida ish yo'q, ha? Jinni задний мост ida Yo'q, tovushi bor. Yo'q, tovushi bor ekan. Краска si tog'a? Ha, краска bor. Pioner magnitofonlarda. O'zimiz sal-sal tegizib qo'yganlar bor, удар i yo'q mashina. Удар i yo'q mashinani. Bo'laveradi. Ana gazlargacha bor ekan. Gaz yangi shaffof. Orqaga mana qarang. Damasini tortishyapti ekan уже bor. Bu tortsa bo'ladi buni, ha? Ha, Ara, pritsep qo'yganmiz pritsep. endi ichiga мусор tushmasin deb. Nima qildi ular mana? Aha. Mana. Ikkala. To'shaklar bosib tashlaganmiz. O'shalar boshi sovuqini, sovuqini ham o'tmasa kerak bundan. Yo'q, sovuqini ham issiq ham Mana. bo'ladi. Issiq ham bo'ladi xudo xohlasa akalar. Qancha qildi bozor tog'a? To'g'ri 21 million so'm uyda qilgan. Aha. 2200 million narx so'm. aytyapti. 2200 narx aytilyapti. Narx aytilyapti. General chiqadi. General chiqadi. 2200 narx aytilyapti, tushib berasiz. Tushib beriladi kami. Bo'laveradi akalar. Kelsalaring akamiz bitta narx qilasizlar, tushib berishadi. Mashinani olib ketaverasizlar. Kamchiligi jicha задний мост da ovozi bor ekan xolos. Telefon nomeri aka? 93lik, 93lik 150, 150 65 76. 65 76 akalar telefon nomerlariga aloqaga chiqsalar kelishtirib berishadi. Gazga, benzinga ham yuradi xudo xohlasa. Bo'laveradi. Ana o'zimiz do'stlarimiz, xudo xohlasa. Ana akalar. Семечка ni zo'ri qalbimni qora aka. Eng zo'ri sizda. Bo'laveradi.